Assalomu alaykum. Ko'rinmas dunyo kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi efir inson fikri va inson fikr yo'nalishining ahamiyati to'g'risida bo'ladi. Mana ko'rinmas dunyo kanalimizda taqdim qilinayotgan deyarli barcha videolarda fikr ahamiyati doimo ta'kidlanadi. To'g'ri, chunki olam, butun olam bu energiya olami va fikr bu en nozik, en o'tkir va hayotdagi ijodkor energiya hisoblanadi. Har bir bo'layotgan, sodir bo'layotgan voqea hodisalarining, vaziyatlarning negizida asosida doimo birinchi o'rinda fikr yotadi. Birinchi fikr, keyin esa harakat. Mana hozirni o'zida har birimiz o'zimizga savol berib ko'rishimiz mumkin. Mani fikrlarim hozir qayerda? Yoki men hozir nimani o'ylayapman? Va aksariyat hollarda javobi shunday bo'ladiki, ko'pchilik insonlarning fikrlarini katta qismi bo'lib o'tgan voqealarda, ya'ni o'tmishda jamlangan bo'ladi. Bu degani ko'pchilik insonlar o'sha o'tmishni eslab yashashadi. Hayotdagi bo'lib o'tgan voqea hodisalarni, qaysidir vaziyatlar ular uchun omadli kelganini, qaysidirlari esa omadsiz kelganini. Kimdir nimadir ularga gapirganini yoki ular javoban hech narsa deyolmay qolganini yoki gapirganda ham ularni fikricha noto'g'ri gapirib qo'ygan va hokazo o'tmishdagi fikrlar. Bular ota-onalar, qarindoshlar, do'stlar, hamkasblar, turmush o'rtoqlar bilan bo'ladigan o'sha nizo va janjallarni eslab yashashadi insonlar. Bunday fikrlar o'tmishda qolgani bilan birgalikda bundan tashqari ular zaharlangan, ko'pincha zaharlangan bo'ladi. Ya'ni aksariyat hollarda ularda tanqid bor, nizoli ohanglar bor, ayblov bor, qoralash bor. Fikrning ijodkor energiyasi bunday tafakkur jarayonida shunchaki behuda sarflanadi, ketadi. O'tmishni esa o'zgartirib bo'lmaydi. Bunday o'tmish insonni o'zini nomukammalligiga, o'zini baxtsiz hayotiga bog'lab qo'yadi va shu bilan uni kelajakka tomon intilishini, rivojlanishini, o'sha rivojlanishiga to'sqinlik qiladi. Aslida bunday o'tmish fikrlardan xalos bo'lish kerak. Chunki ular ongni ham, inson ongini uzoq vaqtga shunday bog'lab qo'yadiki, unda ruhning rivojlanishi kechiktiriladi. Bundan tashqari aniqlandiki, insonni mana shu o'z o'tmishidan voz kechishi orqali, uni mana shu umuman eslamasligi, o'ylamasligi orqali inson hech narsani yo'qotmas ekan. Aksincha, inson o'z ongini yangi fikrlar, yangi g'oyalar, yangi eng muhimi yangi energiya bilan o'sha samarali ravishda to'ydirar ekan. Va mana shu shaxsiy har xil o'tmish fikrlardan qanday xalos bo'lish mumkin? Ulardan inson ongini aynan kelajakka e'tibor berish orqali voz kechish mumkin. Ya'ni inson ruhiyati, inson qalbi kelajakka intilib har qanday narsaga erishi mumkin. Bu kelajakni o'sha magnit kuchi yoki jalb qilish kuchi hisoblanadi. O'tmishni esa o'zgartirib bo'lmaydi. Faqatgina o'sha qat'iyatlik bilan va haqiqiy intilish orqali inson kelajakka intilish orqali, rivojlanish orqali u o'sha zabt etilmagan eng yuqori cho'qqilarni ham yengib o'tishi mumkin. O'sha kelajak haqida nima o'ylash kerak yoki qanday o'ylash kerak? Eng yoqimlisi balkim o'sha keyingi hayotda kim yoki qayerda bo'lib tug'ilishingiz haqida o'ylashdir va tasavvur qilish. Aslida shunday kechadi ham shu jarayon insonlarni doimiy fikrlash, tafakkur jarayoni orqali kelajak barpo etiladi. Masalan, siz o'sha katta davralarda ko'pchilik orasida o'sha o'zini shifobaxsh energiyasini ulashuvchi va shu bilan davolovchi bir sozanda bo'lmoqchidirsiz balki. Yoki hammani sport bilan shug'ullanishga undaydigan, o'sha ilhomlantiradigan taniqli bir sportchi, futbolchi bo'lmoqchidirsiz balki. Yoki masalan katta shaharlarni quradigan, o'sha insonlar o'zlarini rostdan ham, haqiqatdan ham baxtli his qiladigan, tabiat bilan uyg'un bo'lgan shaharlarni quradigan me'mor bo'lmoqchilarsiz balki. Yoki ehtimol sizda mana shu qayerda tug'ilish borasidagi ham qandaydir istaklaringiz bordir. Dengiz bo'yida yoki masalan Venera sayyorasida qadimgi manbalarga ko'ra o'sha Venera sayyorasida
go'zallik energiyasi aynan shu sayyorada yashaydi deb yozilgan. Shu bilan birga mana shu ijodkor energiyadan, mana shu qobiliyatdan, imkoniyatdan hozirgi kunning o'zida, hozirgi hayotimizda unumli foydalanishimiz kerak. Kelajakka intilish orqali va kelajak haqida o'ylash orqali. Misol uchun, mana mahallangizda yangi sport majmuasi, ya'ni yaxshi jihozlangan, to'liq jihozlangan sport majmuasi ochilgan va siz butun oilangiz bilan o'sha sport majmuasiga qatnayapsiz. Yon-verizdagi insonlar, odamlar sog'lom, yaxshi kayfiyatda, bolalarning iste'dodlari to'liq ochilib, qadrlanib, o'sha deylik Olimpiya zaxiralari maktabidan takliflar tushyapti. Yoki masalan siz dunyo qarashingizni o'zgartirib, o'zgartirish maqsadida butun oilangiz bilan dunyo bo'ylab yoki Yevropa bo'ylab sayohatga chiqyapsiz. Yoki deylik mashina haydashni o'rganib siz ravon ko'chalarda bexatar ketyapsiz. Yoki chet tilni o'rganmoqchi bo'lib ularni osongina o'zlashtiryapsiz. Hokazo misollar keltirish mumkin. Mana shu barcha tafakkur yoki o'sha tasavvur qilish jarayonida yotadigan maqsad bittagina. U bo'lsa ham mana shu insonni ongini kelajak sari yangi ijobiy o'zgarishlarga, rivojlanishga yo'naltirish. Kelajak haqida o'ylaganda ham o'sha o'z yaqinlaringiz, o'zingiz haqida, do'stlaringiz, yashayotgan joyingiz, xalqingiz, tabiatingiz, shaharingiz haqida yaxshi o'ylash lozim. Chunki barcha fikrlar moddiy, binobarin ularda yotadigan, mana shu fikrlarda yotadigan ijodkor energiyani kuch ham beqiyos. Bugun bizlar bilan bo'lganingiz uchun katta rahmat. Agar videolarimiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang. Keyingi ko'rinmas dunyo sayohatlarida ko'rishguncha xayr.